Assalomu alaykum, Bekanjon kuzatuvchilari. Anchadan beri video chiqarmay qo'ydim. Ayrim bir sabablarga binoan, Xudo xohlasa, mana mashinalarimizdan xohlagan partiyada, xohlagan rangimizdan imkon qadar olib kelib qo'yishga harakat qildik. Bu yerda Deepallarimiz bor, qora, мокрый, oqlari bor. Mana Deepal, asosan urg'u Deepalga qaratildi. Bu safargi partiyamizda и keyin 5 o'rindiqli Dongfenglarga qaratildi. Xo'p, Deepallarni narxiga aytadigan bo'lsak, oqlarimiz biroz qimmat keldi. To'g'risi, Xitoydan oqroq, oq rangi biroz narx o'ynagani uchun oq rangimizni, Xudo xohlasa, bu yonboshda kamerasi yo'q, bunaqa. Bu joyda kamerasi yo'q. Lekin 25-yil, автопарковка, sensor datchiklar, hamma narsasi bor. Oq rangini 27 600 dollar. Hali sunnatiga o'tib beradigan joyi bor. 19 diskada bo'ladi mana. Bundan ikki dona qoldi oqimizdan. Bu yerda мокрый larimiz bor mana. Мокрый larimiz 19 diskaligi bor. Buni yonboshida kamerasi bo'ladi. Mana парктроник lariga sherik tarzda. Боковой larda kamera qo'shilgan, lekin ichlari bir xil mana. Hammasini ichi bir xil bo'ladi. 20 diskaligi bu yerda ikki xil holatda turibdi. 20 diskaligi ham, 19 diskaligi bor. 20 diskaligi 400 dollar qimmat. Ya'ni 20 diskaligi xuddi shuni yonboshida kameralar borini olaman deydigan bo'lsanglar, 27 600 dollar. 19 diskaligi bor. Diskasini almashtirib berishimiz ham mumkin bo'ladi. 27 200 dollar qilib beryapmiz. Oqlarimizni esa 27,5 максимальный taqalgani, ya'ni eng oxirgi narxda qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu yerda yana boshqa mashinalar bor, Bestunlar bor, 20 ming atrofida sotilyapti. Bular 23-yil, yili eski, notariusga tayyor, оформление qilib ketishlari shart. Keyin bu yerda yana Deepalimiz, Voyahlar kelgan. Voyahlarimiz narxlarini hozir bu yerda klientlar ko'ryapti. O'sha yerda ko'rsatib turamiz. BYD Sealandlar sotilib ketdi. Xo'p, bu yerda yana boshqa mashinalar bor. To'g'risi, bu mashinalar narxini xabarim yo'q, chunki bu mashina bizniki emas. Xo'p, bu yerda 5 o'rindiqli Dongfenglarimiz bor. Hamma 2026-yilda narx ko'tariladi deyotgan paytda hech qanday narxlar ko'tarilmagan holatda, yana aksincha, narxlar tushgan holatda sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. 5 o'rindiqli Dongfeng 008larimizni порог, ручка si, зарядчик, тонировка lar bilan birga 29 400 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, shu mashinalarimiz ekranda ko'ringan raqamga qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi. Mashinamiz soni cheklangan. Где-то to'rtta, beshta qoldi shekilli. Qolgani sotilib ketdi. Xo'p, Voyahlarimiz bor, yangi keldi, 25 25 Apple Tech. Bu mashinalarimiz narxini 37 600 deyapmiz. Xudo xohlasa, yana 100 dollar, 100 dollar tushib bersa kerak ekosidan ham. Lekin oqidan tushmashi mumkin, chunki oqini bozorda ekan, мокрый sidan ham tushib berishi mumkin. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bittasini пневма si ko'tarilgan, bittasini tushirilgan, shuning uchun shu holatda turibdi. Hop, Dongfengni ichini bitta ko'rsataveramiz. YouTubelarni ham imkon qadar. Xudo xohlasa, Dongfengimizdan assortiment juda katta. Bu yerda 50 ta, 60 ta mashinamiz bor. Ichlari, rangi xohlagan rangingizda, мокрый, оранжевый, afsuski, qolmadi. Qora, оранжевый, oq, оранжевый, oqqa qora, qora qora ranglari bor. Mashinamiz mana 29 kilometr masofani bosib o'tgan. Massajlari bor сиденье da. Ikkita old сиденье isitib sovutadi, hamda rul обогрев lari ham bor. Ichki salon kameralari, xullas, hamma narsasi bor. 6 kishilikdan ko'ra 5 kishilikda afzalliklari ko'p. Chunki face control bo'ladi, задний video kamera bo'ladi, и parda шторка lari ham bo'ladi. Undan tashqari, orqa tomonda полный тонировка ham qilib beramiz. YouTube'larga tayyor установка qilingan. Bu yerda akalarimiz o'tiribdi, mashina sotishadi. Aka, mashina qanaqa, bir oyda nechta sotuv bo'lyapti? Yaxshi, bu sotyapti вообще. Mikrofon, mikrofon bir dona edi. Shu 30 ta, 40 ta atrofida sotilyapti bir oyda. 5 kishiligi, 6 kishiligi hozir ancha trenddan qoldi. Hamma 5 kishiga o'tib ketyapti, chunki gabarit bir xil. И orqa salon kengligi bilan ajralib turadi. Unga qaraganda ancha yaxshi bo'ladi. Xo'p, akamiz intervyularni oldik. Xo'p, mashinamiz haqida endi boshqa ma'lumotlarni ham berib o'tamiz. Bu yerda тоналка полный ko'tariladi. 6 kishiliklarda bu yerda холодильник, bu yerda холодильник yurardi. Hozir restoranlarda холодильник yurmaydigan bo'lib ketgan. Mana дефлектор lar ham, orqa pechka ham isitadi. Xudo xohlasa, kimga shunaqa mashina kerak bo'lsa, ekranda ko'ringan raqamga qo'ng'iroq qilsa bo'ladi.